Assalomu alaykum do'stlar, musofir vatandoshlar. E'tibor beramiz bolalar. Odamlarda har xil holat bo'lishi mumkin mana bolalar. 30 yoshli bemor ukamizni yuqoridan 6-chi raqamli tishlarini, ya'ni doimiy tishlaridan 1 yil muqaddam udaleniya bo'lib olingandan keyin o'sha doimiy tishlarning o'rnidan yangi tish chiqibdi. Ko'ryapsizlarmi bolalar? Mana xuddi bolalar tishiga o'xshash yuqori jag'da 6-chi tish o'rnidan 2 dona 4 ta dumbog'i bor tish chiqqan, ko'rdingizlarmi? Bular alohida dumbog'chalarga ega bo'lgan atipichli tish bo'ladi. Noyob mo'jizaviy holatlar bo'ladi. Bunaqa juda kam uchraydi. Bu demak, tish kurtagi mavjud bo'lgan, qo'shimcha tish paydo bo'lgan. 1 yil muqaddam bu yerdan tish olib tashlangandan keyin 30 yoshli bemorda mana shu yerda tish chiqyapti. Bu aql tishi emas. Do'stlar, e'tiborli bo'linglar mana. Yuqori jag'larida mana markaziy kurachilar qiyshiq holatda turibdi. 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi raqamli tishlar udaleniya bo'lgan 1 yil muqaddam. Ya'ni 29 yoshlarida tish olingandan keyin mana bu yil 30 yoshga to'lganda bu yerdan bu yil tish chiqibdi. Xuddi bolalarning sut tishi singari tish paydo bo'lgan. Shuning uchun e'tiborli bo'lamiz. Shunaqa holatlar ham bor. Bu juda xavfli emas. Bu yerdan tish o'sib chiqqan. Ko'rdinglarmi bolalar? Shuning uchun dunyo ajoyib do'stlar. Bu ham bir Allohning irodasi bilan chiqqan. Sog' bo'lamiz bolalar. TikTokga, YouTube kanalimizga podpiska bo'lib qo'yamiz bolalar. Stomatologiya Moskva shahrida Metro Oktyabrskiy poliya stansiyada joylashgan. Telefon raqamlari opisaniyada, birinchi kommentariyada yozilgan do'stlar. Klass bo'lsamiz, layk bo'lsam do'stlarga tarqatamiz, ko'pchilik ko'rishini ta'minlagan bo'lamiz. Sog' bo'linglar bolalar. Mana sizlarga bolalar. Tish chiqqan 30 yoshdan.